Uyg'oning. COVID-19 hech qanday hududiy chegaralarni bilmaydi. Uning uchun ijtimoiy chegaralar yo'q, siyosiy tizimlar va madaniy qadriyatlar ham. Uning oldida hamma tengdir. U barchani zararlantira oladi. Pandemiya oldida nima bo'lganligi muhim emas. Eng muhimi unga qanday javob berishimiz. Deyarli bir oy davomida u har kuni Wuhandagi minglab odamlarga yuqtirdi. Kasalxonalar to'shaklarini uni yuqtirgan insonlar bilan to'ldirdi. Endi Wuhanda vaziyat o'zgardi. Kasalxonalardagi to'shaklar bo'sh, yangi qurilgan maxsus kasalxonalar yopiq. Xitoy bunga qanday erisha oldi? Bu yangilik emas, biroq hamma bilishi kerak. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining dastlabki hisobotiga ko'ra, virusni yuqtirgan odam uni o'rtacha 2.6 kishiga yuqtirishi. 10 avlod uzatilishidan keyin esa u 5-6 kun ichida 3500 nafargacha odamlarga yuqtirishi mumkin. Bu holat butun dunyoda kuzatilmoqda. Ushbu siklni to'xtatish uchun Xitoy nima qildi? Inson aralashuvining ko'lami tarixda misli ko'rilmagan bo'ldi. Favqulodda qat'iy va agressiv. Bu so'zlar Xitoyning amalga oshirgan harakatlarini ifodalaydi. Ammo odamlar yangi qoidalarni qabul qildilar. Izolyatsiya qoidalarini. Ba'zilar bu shaxsiy huquqlarning buzilishi deb hisoblashi mumkin. Shaxsiy huquqlar va jamoat xavfsizligi o'rtasidagi muvozanat har doim o'zgaruvchan tenglama. 2001-yil 11-sentyabrdan keyin dunyodagi barcha aeroportlar yo'lovchilar xavfsizligi bo'yicha misli ko'rilmagan cheklovlarni joriy etishni boshladi. Jamiyat farovonligi uchun odamlar bunga ko'nishdi, ayrim erkinliklar bilan almashishdi. Xitoy tarixdagi eng yirik va qat'iy karantin rejimini joriy etdi. Zavodlar yopildi, jamoat transport qatnovi to'xtatilib, odamlar uylarini tark etishmadi. Bu bilan Xitoy ekspansional egri chiziqni to'g'riladi. Bir tomondan millionlab insonlarning infeksiyalanishi oldi olindi va 10 minglab insonlar o'limdan saqlab qolindi. Boshqa tomondan reaksiya vaqti uzaytirildi va kasalxonalar to'lib ketishi xavfining oldi olindi. Sog'liqni saqlash tizimidagi stressni kamaytirishga erishildi. Buni Yevropa va Amerika davlatlari bilishi kerak. Ushbu natijalarga erishish uchun ikkala tomon ham qaror qabul qiluvchilar va zarur profilaktika choralariga rioya qilgan fuqarolar ham davlat siyosatiga rozi bo'lishlari kerak. Chindan ham karantin haddan tashqari cheklovchi va o'ta qat'iy usuldir. Izolyatsiya qilingan odamlar halol va hamkorlikka tayyor bo'lishlari muhimdir. O'ylashimcha, Wuhan aholisi bu borada misli ko'rilmagan fidoilikni ko'rsata oldilar. Ular kunlar, haftalar va oylar davomida uyda bo'lib, jasorat, sabr va qat'iyatga ega edilar. Ko'pchilik karantinni fuqarolik burchi deb bildi. Va shuning uchun ham biz ijobiy o'zgarishga erishdik. Tibbiyot amaliyotlari universaldir. Ular ishlaydi yoki ishlamaydi. Biz hammamiz insonmiz. Bizning epidemiologik vaziyatimiz bir xil, ammo bizda har xil iqtisod, demografiya va sotsiologiya bor. Global pandemiya oldida har bir xalq siyosatchilar, biznes va jamoatchilik o'rtasidagi yangi shartnomaga muhtoj. Favqulodda vaziyatlar keskin choralarni talab qiladi. Bu favqulodda vaziyat va biz bunday vaqtda siyosatni sog'liqni saqlashdan ustun qo'ymasligimiz kerak. Biz hammamiz hamjihatlik bilan oldinga intilishimiz kerak. Butun dunyo yangi qoidalar bo'yicha o'ynashni o'rganmoqda.